mahallaning o'sish nuqtasi sifatida tomorqadagi issiqxona xo'jaligi belgilangan. Bizga berilgan ma'lumotga ko'ra, hozirda 1000dan ortiqroq xonadon tomorqasida issiqxona tashkil qilgan. Ular pomidor va bodrin ko'chatlarini alohida ko'kartirib issiqxonaga olib ko'chirishga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Kunlar isib ketishi bilan bu jarayonlar boshlanadi. Bahrom Yusupovga o'xshagan uddaburon oila boshliqlari esa allaqachon ko'chatlarni o'tkazib, parvarishini boshlab yuborishgan. Erta vaqtroq turamiz. Ish vaqtigacha 1 soat, 2 soat ishlab, mollarni ham masalan qarab, taxlab vaqtida ishga borib, yana ishdan qaytib kelib, bo'sh vaqtimizda dam olgandan keyin yana shuni bilan shug'ullanamiz. Va endi shuning orqasidan qo'shimcha daromad qilamiz. Bizlar shu oylik maosha qarab o'tiramiz. Shu qo'shimcha shu daromad qilamiz, shundan to'y qilamiz, joy qilamiz. Katta-katta yaxshi niyatlarga erishish mumkin mana shu orqali. Domla, sir bo'lmasa, mana salkam 2 sotiklik issiqxona ekanda bu, 1.8 sotik. Endi qancha daromad qilish mumkin 1 yil davomida? Masalan, shu 2 sotik yerdan men o'zim salkam 7-8 millionluk daromad qilaman qo'shimcha. Bu uzoq borsa 3 oy daromad qilib 3 oy sotamiz. Undan keyin izga yana tayyorlab turib kuzga ekin ekamiz. 3-4 ekin bilan davom qildiramiz buni. Bahrom Yusupovning turmush o'rtog'i Nigoraxon, farzandlari Murodali va Doniyorbeklarning ham asli kasbi o'qituvchilik. Ular bo'sh vaqtini behuda mashg'ulotlarga sarflamaydilar. Ular oylik maoshidan tejab va bank kreditlari evaziga qilgan issiqxonasida ishlab, qoramol boqish, asalari parvarishi bilan shug'ullanishadi. Mana shu Yusupovlar oilasi bu ko'p tarmoqli bir oila desak bo'ladi. Nimaga deganda, mana ko'rib turayotganingizdek, bu oila asalarichilik bilan ham shug'ullanadi. Ya'ni mana shu xonadonda mana 70 dan ziyod asalari oilasi parvarishlanmoqda. Bular yiliga 1 tonnadan ziyodroq asal mahsuloti olishar ekan. Albatta, tadbirkorlikning bu yo'nalishi mana shu oilaning daromadiga qo'shimcha daromad qo'shadi. Yana bir gap, raisning islohotlarni jadallik bilan olib borishidan mahalladoshlar ham kamarbasta va tashabbuskor bo'lib, ayrim oilalarni boqimandlik kayfiyatidan chiqarishda ibrat ko'rsatmog'i va farovonlikka hissa qo'shmog'i lozim.